Keşmi kırıp kaptamsı bugünkü hikayeden başlap biteylik. Bugünkü birinci hikayende pegen Tordaş'ın akısından bir şirkeye gelişken bu. Hem de bularning şu çoğu uyda, hem de tukallar böyle turdan aşınak bir uyke bu. Şu məhəlləsinin keyin tarafında bir jangallık var ekan da. O jangallık bağıcı bir etizlikler var ekan. Hem de bu məhəllənin balları qoylar olsun, qoylarını kaldırını şu jangallıkka akirib, şu yerda beqib o'tiltib işte qilgan ekan da. Ulan bir günü bu Depegan Turdaş'ın akısının şu 15-16 yaş vaxtları oxşaydı. Oynap keş qalğanmı uyga. Xəbər olmaydı ekan da. Sonradan bularning buvisi hem de azraq şu doktorluqdan xəbəri baş taraq bir adam ekan. Şu körələydi ekan da nədilikini. Şu bir amallarını qılıb qarasa, şu jangalning içinde bir daraxtning atrofida bir muncha notunush odamlar bilan şu usullarni o'ynab bir ma'raka o'tkazayotgandek ekan holatda ko'rindi ekan. Sonra bu kimlarni o'ynab berib olganda bir baqay deb etini minib shu jangallikqa kirdi ekanda kechada. Kirib izlaydi ekan, izdasa ajroqdan birisidan shu yolg'iz daraxtni atrofida usul o'ynayotgani ko'rindi ekan. Shu emasdi deb otni shu tarafga haydasa, oz qolgan vaqtda bu ot shu mangmay turib ekanda. Qamchi bilan urib surib yaqin opırdiki apasam da u bola rasmiy shu bir muncha odamlar bilan shu beqishib usul o'ynayotgandek qarab o'ynab ketib qolganda. Emniyet uyada hech kim yo'q. Ma doktor odammi endi ko'maydi ekanda odamlar. Shuning bilan yiliqi otni qamchilab yurib arani yinig'i bordi ekan bu odam. Berib bu nevrasi oldin usul o'ynayotgan chaqirdi ekanda bolanchi deb. Chaqirsa bu usul o'ynayotgan bola shapil to'xtab bu odamga qarab o'zining buvisi bo'lsa yılgı bir qiri bir qo'ylar bir yoqib bir ajoyib bir sat ma'rab ketadi. Bu bola işte ma'raydi ekanda buvisi qarab. Shu buvisi bir xil bo'lib qoldi ekan, hamda o'zining bir amallarini ishlatib baqirdi ekan. Bu nevrasi o'ng'isholmaydi ekanda, shu qo'ydek ma'rab shu u yoq bu yoqqa shu o'zini etib sakrab usul degan o'ynab boshlab ketdi. Shu faqat tankilanmay hamda u yerda tortib akasidan bir shub qolmasin deb bo'lmay ketaychi deb sal jiroq yerda bir to'pilik bor ekan, dum. O'sha chiqib bu bola qarab turdi ekanda. Bu bola o'sha usullarni o'ynaydi ekan, kuladi ekan, chaqchaqlashadi ekan, o'zi yolg'iz. Bir vaqt bo'lganda endi kun ozroq suzildi ekan. Shu chog'da bir xil mas'ul qolgandek daldang'ishib po'qil tushdi ekan. Adan keyin otni choptirib berib, qarasa hushidan ketgan otning keyiniga otilib turib uyga akildi ekan. Akilib shu kuni bir kun to'liq uxlaydi ekanda, bu ertasi hech nima bo'lmagandek o'rnidan turdi ekan. Shundan e'tiboran endi bu bolani buvisi o'sha qo'yib pasak chatoq chiqdi. Yeniga birlar kevaga o'xshaydi deb, yendan ayirmay nega shu yerga olib kechdi yossimi, yendi yotqizib, ashuna qaraydi ekanda. Shunday qilsa hech tushunmaydi ekan. Lekin bir 15-20 kundan keyin tuyuqsiz atdiganda bir tuqqunning qaytishib ketgan xabarini topshirib oldi ekanda bu boy. Qarasa bu bolasi u yerda uxlayotgan nevrasi. Uxlayotgan bo'lgan keyin ishni bo'lmas deb yana otni minib shu o'limga ketib qoldi ekan. Ketib kechdi kelsa uydagilar ham shu bolaning opasi, momoyam, sivoy mushtaq yana yo'qolib ketdi deb o'ltaqib. Amna ketganda bu odam yana ansirab bir amallarni qilsa bu bola yana shu jangalning ichidan bilindi ekanda ashadligi. Ama akvolay deb otni minib yana shu kechada jangalga kirsa, bu qitim endi bir naqsha ovoz olindi ekanda. Kim naqsh etayotganda shu meni nevram buni deb bosh tarafga borsa, qarasa bu nevrasi bir to'g'roqning ustiga chiqib kelib ashadi. Odam tushunmaydigan bir tilda ajoyib bir g'alati ohangda bir naqsh etayotdi. Shu bu qitim ot yana shundoq duvaylab yurib otni zo'g'lab opirdi ekan yana. Berib chaqirdi ekanda, chaqirgan ekan. Voy, bu deblam bu qitim qo'ydek bo'lib qolmaydi ekan. Shu to'g'roqdan darhol tushdi ekan, nimishqa atsa bu yerda aytsa, bizning bizning mahallada oltin lo'nqi beradigan bir naqsh musobaqasi o'tkaziladi ekan. Men shu naqsh musobaqasiga tayyorlik qilyapman dedi ekanda. Men ma bo'ldim deydigan deb bu tayyorlik qilsam bir şey qilamsa, uni bir odam bo'lmagan bir şey qilyapman deb shundan gap anglab bu qitim. Bo'ldi, men siz bilan ketaman deb bo'lsin bilmagan ekanda. Atqa chiqmamsangiz bo'ldi, men piyoda mangay deydi ekan. Bu odam otliq mangdi ekan, bu bola endi piyoda mangdi ekan. Men qo'yuq bir to'g'roqni o'ynab kelganda men bir o'g'irni kirib chiqay deblam yuguriblam shuni ichiga kiriktir ekanda.
Hop saqlab turay deb saqlab turdiga chiqmaydi ki. Shu bir chog'da kirib boqay bu nima ish qilyapti deb atni shu yoqqa burab kiray desa bu at yana mangmay turibdi ki. Yana qamchi urib yana kirgizay desa bu nevrisi shunda bir tez suratda o'sha o'rmonlikdan yugurib chiqar ekanda bu at uni ko'rib keyniga dojib ketar ekan. O'sha ilqi ketadi atlar bir xil. O'sha keyniga dojib qolgan ekan. Bu bol kepla bu o'sha qo'ylar ekan o'rmonning ichida men qo'ylarni qo'tonga solib ondan uyga bormaymiz xotirjam ketaverang deydi ekan. Shu bilan bu odam uyga ketmasa olmaydi u bo'lsa keyin yana o'rlib bilan yugurib o'rmondan chiqirib ekan bu odam keyindan kirib topolmaydi ekan. Endi aşağıda bu odam o'zining kuchi yetmaydiganligini his qilib o'zi doktorlik o'rgangan bir ustoz bor ekan shu ustozning yeniga bordi ekan mushtaq bo'ldi men topolmadim yo'qolib ketgandan keyin uningga mushtaq boshda yeniga eski og'inlar kelyapti ekan lekin yaxshi niyatli og'inlar buni ashlarning yendan qutuldirib chiqib biz mehmon qilamiz deb mushtaq o'zining makoniga akitibdi uni. O 3 kundan keyin hech qanday zarar yetmagan holatda qaytib keldi. 3 kun saqlasam bo'ldi, xotirjam bo'ldi. Lekin 3 kundan keyin qaytib kelgandan keyin bir fursat tepib buning 3-chi ko'zini itibat debdi-da. Bu nima degan ekanlar, u bolaning ash tug'ilishidan ash 3-chi ko'zi deb qo'yimda işte bir iqtidori bor ekan. Boshqalar ko'rmagan og'inlarni ko'radi ekan-da. Bo'ldi deydi-ki, shuning bilan uydagilarga 3 kundan keyin qaytib keldik deb qo'ydi ekan. 3-chi kuni hamda bu odam bir yerga chiqib qoldi ekanda. Qarasa bu bola shunda xo'shal bir muncha odam bilan birga kelayotgandek u yoqqa qarab kelib, bu yoqqa qarab kelib. Mana keldik bizning uy deb uyning eshigini qoqdi ekan. Opalar hayron bo'lib eshikni ochsa, o'zi yolg'iz bo'lmasa. Opa mehmonlar keldi, u bu deydi-ki, hamda busi deb qo'ygan ekanda uydagilarga, mayli nima deyishdan qat'iy nazar chandurmay moslashib qilib turanglar deydi ekan. Ular bu bolaning opasi, mo'milari, keldinglar u bu deb chandurmay mehmon kutgandek oldiga chiqdi ekan. Mo'y kiringlar deb bir saroy uyi bor ekan, shu uyga bu bolani boshlaydi ekanda. Boshlab opa mehmonlarga bir yaxshiroq tomoq qilinglar u bu deydi ekan. Bu deb angacha buvaymi keldi ekanda. Buvaymi endi shu uyga kirib, keldinglarmi u bu deb chandurmay shunday gaplarni qilib o'tirdi ekan. Undan keyin moyoqda bir sho'rib qayintib bular tomoq qildi ekanda. Tomoq qilib, opasi tomoqni shu uyga akirsa, ammo bu bola, opa bu uyga erlar olgandan keyin sen chiqib turamsan deb deydi ekan. Degandan keyin bo'ldi deb tomoqlarni shu bolaga beraverdi ekan, bu bola olaverdi ekan. O'ziga to'shib naqib bo'lgan vaqtda bo'ldi endi akirmsan bo'ldi 7 deydi ekanda. Hisoblab 7-8 tomoqni shu do'zaga tizib qo'ydi ekan. Buvaymi inib chiqdi ekan, sizlar o'tiraveringlar, og'iylaring u bu deb. Shuna eshikni yopib, bular teshib saqlaydi ekan. Bir vaqt bo'lganda bu bolaning ovozi jim bo'lib qoldi ekanda. Uningdan burmish paranchib gaqib boshlab ekan. Shu jim bo'lib qolgandan keyin ketga o'xshaydi buning do'stlari. Hamda kirib boqayli deb eshikni ochib kirsa, yiliqi tomoq qochilar xuddi birisi yuyib qo'yib qo'ygandek pakkizib ketganda, shu par paqirib ketgan. Bu bola o'sha yerda uxlab qolgan ekan. Shu bilan bu buvay berib, sizlar chiqib turinglar, azar qildig'ashim bor deb, shu uxlayotgan vaqtidan foydalanib, o'zining bir amallari bilan shu 3-chi ko'zini ochdi edik. Bu jarayonda opash momashlarni o'yildimi chiqdinglar, sizlar tuxunimizni uy berib turinglar, men ko'chadan oxirsida yana bir tuxumni uy bor ekan, shay kriz deganda, bu o'yilda buvay bilan shu baliqib shu mashg'ulotlarni qildik ekan, shuni ertasi tushda hala shu uyda qo'nib qolganda tuqqanlarning uyida. Bu buvay shu navrisini ib tuqqanlarning uyiga kirdi ekan. Qarasa bu bola normal o'ng'ishlab qolganda. Ular shu yerda tushlik tomoq yeb, hamda shu tuqqanlarning uyidagi ikki bolani boshlab bular o'zining uyiga qaytib kelib, bu uyni cho'ng bir tozalash qildi ekan. Butun hamyani tozalaydi ekan. Tozalab bo'lgandan keyin kechlik tomoq vaqtida hamda nima ish bo'ldi deb hamimiz qiziqib so'raydi ekanda, necha vaqt qilsang nima bo'ldi deb. So'rasa bu akasining deb berishcha bir xil tush ko'rgandek qilib qolgan ekan. Men bu shu jangalga kirsamlar, yenimga bir beshi qora, o'zi bo'z ranglik bir qo'shqar kevalatdi. Bu kimdan qo'shqardi, menga işte amroqmidi deb o'yladim. Balla bilan o'ynasam, yo jiroqda qarab turadi, yo keynimni yuradi. Nega bo'lsam shu boratdi. Bir kuni yolg'iz kirgan vaqtimda bu qo'shqar tuyuqsiz
man gakıldı deydi ekan. Demiş sen bu demek bir normal bir gakıdır. Bu bal hayran kaldı ki sen gakıl alamsan bu deb. Degandan men gakıl alayman. Lekin mening sana gakılganimni hech kim demaysa, sen bek yaxshi bola ekansan, ham bizni ko'ra oladi ekansan. Şunu sen bilan mustaq do'stligim bor deydi ekanda. Ama hech kimga demaysan turadi ekan. Bo'ldi bu bola hayron qolsam, shu qo'shqar bilan do'sib qoldi ekanda. Do'sib unda jur'atli xeli bo'lgan ekan. Şun bilan bir kuni bu qo'shqar bilan shu bir jigdi daraxtining yoniga kelgan vaqtida tuyuqsizdan bu jigdining keynidan yana bir uni qo'shqar ekan, lekin bunaq tillari sangilab qolgan, quloqlari salpib qolgan bir satr ekanda u. Osh chiqibla mavi yendiki qarboshni usib yotqizayotgan ekan. Yomon sat bir ovozda ma bolaga "Ma tarafga sen o'tma, ma tarafga kelsan bo'lmaydi" deydi ekan. Amdalik doktorning yendashda askalari bor ekan, lekin yaxshilar ketkizib ekan, yo'q qo'yib ekan dedi emasmi? Askisi degani ashu ekanda. Şunun bilan qarasa, qarboshmi yo'qolib ketar ekan, ammo jigining kayni o'tib ketar ekan. Ondan bu bola u yerda yolg'iz qolib qo'rqib ketib, yugurib uyga kelib oldi ekanda. Bu ishni ham hech kim uqmaydi ekan. Ananikin necha kun o'tgandan keyin bir kuni kechda shu yo'qolib ketgan kuni kechasi. Tunji qitim yo'qolib bu siz degan vaqtda shu chaq. Shu kuni kechda bu bola yana ashtirib o'tgan vaqtda qarabosh qo'shqar yana paydo bo'lib, bu qitim yanada ikki qiyriroq qo'shqar ekan. Shu uch kelib, mustaq oldin qitim mustaq bo'lib qoldi. Biz ular eskilarni bo'ysundirib aytdik. Degan voy mustaq yening mush jidining tuyi kelsam, seni mustaq sarang qilma, uydagilarni sarang qilma degan dediki, yo'q ishni bo'lmaydi. Bizlar mang ashada bir maraka qilamiz deb. Bu uch qo'shqar ashay opir deganda, opasam yana bir mo'j qo'shqarlar batdi ekan. Ki ular odam siyoqiga kirdigan o'xshaydi. O'z tanishlik berib, bular men palonchi deb, qarbosh qo'shqarim bir odamning siyoqiga kirib, bularni ishadi. Usul o'ynab, noz ne'matlarni yeb, boshqa bir ziyofat qildi ekan. Bu voy kelib qarasa usul o'ynayotgan emasmi? Shu ma'rab ketgan degan to'q. Ma'rab ketganda bu bola o'zi uqmaydi ekan. Ashular bu voyga bir xil qarshi chiqish uchun taqib qo'yganmi? Shu tong suzilganda anoniki bu bola o'zini shu usul o'ynayotgan yerda ko'rib, qildi. Jon yo'q kecha o'ynagan ekan. Daldanishib o'shina ketgan ekan. Hamdalik ikkinchi qitimda mayli oltin o'qib berdigan, mukofot berdigan naqsh musobaqasi deganmi? Hamda shu yaxshilarning buning qilgan bir chaqchig'imi yo naqsini anglaymiz deb o'ylab taqib qo'ydimi? Umi ashlarning ishi ekanda. Ananikin u yerdan qaytib, voy ilqi ekitma desa, to'g'ri kirkitdi o'rmonning ichiga. Shu chaqda shu o'rmonning ichidan bular mayoq bir kelsan gap batdi deb chaqirdi ekan. Chaqirib, andikin bu bolaga mustaq biz sening bizning jutumizga apamoqchidik. Bugun borayli u bu deb aytadi hamda bu bolani ektirganda. Bu voy topolmay qolgan vaqt shuki. Shu bu bolani ular o'zining makoniga olib bordigan shunday chiroyli manzirlik bir ekan. Bozorlari bor ekan, daryolari bor ekan, uylari bor ekan. Ashadada bu bola 3 kun bir kun uning uyida, bir kun buning uyida shu do'stlar bilan mehmon bo'lib, ananikin 3-kuni meni bek yaxshi mehmon qildinglar, endi men sizlarni bir mehmon qilib olay deydi ekan. Bo'ldi, biz sen bilan boramiz, sizlarning cho'nglarga biz odam siyoqida ko'rinamiz deb qo'ygan o'xshaydi. Bu bola ko'rindi deb o'ylayotganda bularni normal odamdek. Amaliyotda bu bolaga ko'rindi, Alloh ko'rinmaydi cho'nglarga. Boshlab uyga keldik-a, tomoqni yedik-a, tomoqni yeb bo'lgandan keyin o'sha bular daxl tozlaydigan o'xshaydi bu narsalarni. Biz qaytdik deb bu bolamda xultib qo'yiblam ketgan ekan. Anki bu bola ishlar ketgandan keyin o'zim uxlaqolgan uqdiki, shu jarayonda buvisi shu amallarni qilib qo'y siyoqdagi ag'inlar bilan fikrlashganmi, yoshlarni chaqirib kelib deyishganmi, bir bilan qilib ularning aloqasini uzib, aniki mabalning ashtaqlarni ko'ralaydigan shu iqtidorini shada yo'q qilayotgan ekan. Hozir hamda bu aksiyada normal ekan, shu kichik vaqtida işte boshqalarni boshda aminimni ko'rdi deb o'ylamdi ashtaqlar. Bek hayron qolmayotganda, faqat ko'migan narsalarni ko'rib qarab ashtaqladi ekan. Hozir unaqa iqtidorlari yo'q ekan. İşte bu o'shab qo'yibdi deb mujikasini gapiribdi ekan.
Bugungi hikoyam hamda mishaychi bo'lsin. Xayr xo'sh, omon bo'ling.